Salom berdik Sarbonbekov official kanaliga xush kelibsiz. Hurmatli tomoshabin, bugungi videoda men sizga shaxsan o'zim foydalanadigan Photoshop uchun privatniy pakimni taqdim etmoqchiman. Bu pak yorqin stillar, chiroyli shriftlar va juda ham ajoyib bo'lgan effektlar bilan boyitilgan. Video yoqsa like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Qanunda biz boshladik. Yo'q, to'xtanglar, o'xshamadi. Boshladik. Bu videorolikda sizlarga taqdim etayotgan Photoshop uchun mo'ljallangan PSD formatdagi pakni shu paytgacha qilgan dizaynlarimdagi tekstillar, shriftlar va ajoyib yorqin effektlar bilan to'ldirganman. Ushbu pakdagi tayyor stillar o'z dizayningizni yanada boyitadi va yorqinlashtiradi. Agar sizga ushbu pak yoqqan bo'lsa, like bosing. Negaki bu ishga juda ko'p mehnat singan. Shuning uchun bu pak beqiyos. Ushbu pak zip formatda bo'ladi va ushbu pakni yuklab olish silkasi opisaniyada bo'ladi. Ushbu pakning hajmi 0.10 dan 1 gigabayt. 100 megabayt. Так, ushbu pakni avvalo zip formatdan papka formatiga o'tkazib olishimiz kerak bo'ladi. Buni bilasizlar, mana buni bossanglar izvelik chiqib olasizlar. Va privatniy pak by leader papkasiga kiramiz. Bu yerda PSD'lar va shriftlar. Shriftlar degan joydan mana ko'rishingiz mumkin, bu yerdagi hamma shriftlarni ustanovka qilishingiz kerak. Ya'ni PSD'dagi shriftlardan foydalanishingiz uchun. Buning uchun hammasini Ctrl A tugmasi orqali belgilab olamiz va sichqonchani o'ng tomonini bosgan holatda ustanovit для всех пользователей degan joyni bosasizlar. Manda hammasi o'rnatilgan, shuning uchun men o'rnatishim shart emas. Xo'p. Demak, bu yerdan o'rnatganingizdan so'ng chiqib ketasizlar-da. Buyoqqa kirib, PSD'lar degan joyiga kirasizlar. PSD'lar degan joyiga kirganlaringizdan so'ng Photoshop ochiladi. Mana Photoshop qaysidir yili bo'lsa ham bo'laveradi. Photoshopni qaysidir yili bo'lsa ham bo'laveradi. Va ushbu Photoshop papkasiga kiramiz, ya'ni PSD papkasiga. Ko'rishingiz mumkin, do'stlar, PSD papkasi ochildi menda. Endigi navbatda qiladigan ishimiz kutamiz. Sizlarda ham reading Photoshop format deb kutadi. Ko'rishingiz mumkin do'stlar, bizda pakimiz ochildi. Ya'ni bu pak menga tegishli. Mani internetdagi nickim Leader Design, bu prosta dizayn. Mana dizaynim bo'lgandan keyin dizayn qilishga majbur bo'ldim. Bay Sarbonbekov official, bu yerda watermarklar ham bor. Mana ko'rishingiz mumkin PSD formatdagi ochildi, ya'ni Photoshopni ochib oldik. Endi bu yerdan bemalol foydalanishimiz mumkin. Qanday foydalanamiz deganlarga, mana bu yerdan Leader buni ochib tashlaymiz. Ko'rishingiz mumkin, uje fonovi rejimga o'tadi va ko'rishingiz mumkin, bu yerda birinchi bo'lib shriftlarni ko'rib chiqamiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Shu paytgacha foydalangan, ya'ni previewlarimda foydalangan hamma shriftlar shu yerda turibdi. Sizlarga birma-bir tushuntirib o'tkazaman. Leader. Relat alt kirillik by set. Ya'ni bu relat alt degan shrift. Bu yerda leader American Capitan, leader Ponter, Unisens Slim Lianas, ayniqsa mana shu sherifni ko'pchilik so'rashuvda. Aka, bu sherifni xato olgansiz, aka, bu sherif pullik. Manda tekin, bemalol yuklab olishingiz mumkin. Ko'rishingiz mumkin Slim Lianas, Leader Pantone va Intro. Juda ham chiroyli sherif, Intro. Xullas, bu yerda ko'rishingiz mumkin, xohlagan mana boyagi tekstlarni o'rnatib bo'lganingizdan so'ng, ya'ni shriftlarni o'rnatib bo'lganingizdan so'ng, bu yerda o'zgartirib olishingiz mumkin. Masalan, Premiere Sarbon. Ha, okay. Bizga shart emas o'zgartirish. Так. Endigi qiladigan ishimiz shriftlarni ko'rib bo'ldik. Bu yerdan esa qanday qilib o'chirish degan joyda mana bu yerda ko'z belgisini bosasizlar va shriftlar papkasi ochmaydi, bekinib turadi, yashirinib. Так. Endigi navbatda qiladigan ishimiz stillarni ko'ramiz. Bu yerda juda ham ko'p stillar mavjud. Bu stillar shu paytgacha foydalangan previewlarimda foydalangan stillar. Shu stillar previewlarimda foydalanganman. Bemalol siz ham foydalanishingiz mumkin. Ko'rishingiz mumkin, mana ko'rib turganingizdek, bemalol buni bosasiz va o'zgartirib olishingiz mumkin. Tekst. Masalan, buni o'zgartiramiz. Ko'rishingiz mumkin. Okay. Mana juda ham chiroyli o'zingizni dizayn yoki ko'plab preview banner avatarlaringizni dizayningizni boyitadi.
va yaxshilaydi. Xo'p. Ko'rishingiz mumkin qanaqa qilib foydalanishni ham o'rgatdim. Agar bular foydalanishni aniq qila olmasangiz, style kerak bo'lsa sizlarga, stillar, ya'ni menu ustiga 2 marta bosasiz va style bo'limiga kirib, new style degan joyni bosib, okay joyni bosasiz va bu yerda style saqlanadi. Okay? Endigi navbatda qiladigan ishimiz, agarda siz birorta proyektda qiladigan bo'lsangiz, masalan, deylik, Sarbon Deck. Okay. Sarbon Deck. Ko'ramiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Bosasizlar va bu yerdan 2 marta buni ustiga bosib, style bo'limiga kirib, buni tanlab qo'yasizlar. Va ko'rishingiz mumkin, mana stylimiz tayyor bo'ldi. Bemalol siz ham shunaqa qilib o'zgartirib olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p. Stylar bilan tanishdik. Ushbu stylardan qanaqa qilib qilganimni ham ko'rsataman. Masalan, mana shu stylni effektlari bilan ko'rsataman. Bunga qanaqa effektlar berilgan, ya'ni stillar. Xo'p. Buni ustiga 2 marta bosamiz va ko'rishingiz mumkin, bu yerga bevel emboss berilgan. Bo'lmasa mana bunaqa bo'lib qolardi va inner glow berilgan va gradient va outer glow, drop shadow, yana drop shadow, yana drop shadow. Ko'rib turganingizdek. Okay. Hammasini bemalol tanishib chiqishingiz mumkin. Endigi navbatda qiladigan ishimiz effektlarni ko'rib chiqamiz. Stillarni berkitib qo'yamiz va effektlarni yoqamiz. Effektlarda juda ham ko'p o'zim foydalanadigan, ya'ni preview'larimga ko'zingiz tushgan bo'lsa, shu har doim ham shu effektlardan foydalanib kelaman zakazlarda ham. Mana ko'rishingiz mumkin, Brillo juda ham chiroyli effektlar. Ko'rib chiqamiz. Ajoyib, ajoyib effektlarni topishingiz mumkin. Strelkalar. Juda ham ko'p effektlar bor. Backgroundlar, olov effektlari. O'zim yiqqanman bularni, patlarda olib internetdan screenshot qilganman, ko'pchiligini ko'rishingiz mumkin. Siz ham bemalol foydalanishingiz mumkin. Pak selkasi opisaniyada bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, juda ham ko'p effektlari mavjud. Endigi navbatda qiladigan ishimiz bu effektlarni qanday qilib foydalanamiz. Ya'ni mana ko'rishingiz mumkin, boya yasovdim buni. Так, bu effektlardan foydalanishimiz uchun bu yoqqa kiramiz va biror birta effektni tanlaymiz. Effektni tanlaymiz, masalan, brillo effekti. Buni mamudo qilib, sichqonchani chap tomoni bilan olamizda, bu yerga solamiz. Okay. Endi navbat oladigan ishimiz mana tushdi, ko'rishingiz mumkin. Endi buni bemalol siljitib qo'yishimiz mumkin. Juda ham chiroyli bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin, sizlar ham bemalol foydalanib ko'ringlar. Pak silkasi opisaniyada bo'ladi. O'rta olaman Photoshop uchun mo'ljallangan eng yorqin pak bilan tanishib o'tdingiz. Agar sizga bu video zarracha foydali bo'lgan bo'lsa, video yoqsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Do'stlar, videomizga shu yerda yakun yasaymiz va video so'ngida hech kim bilan xayrlashmayman. Shunchaki keyingi videogacha ko'rishguncha deb qolaman.